çökdi. Ma'qul, kechiring. Yaqay, hech qisi yo'q. Doktorxona oldig'imni kelib qoptuq, billi kiraymi? Yaq bo'ldi, sizni avar qilmay. Xeli o'chira turma, saqlab qolasiz. Ha, maylamsa. Fursat bo'lsa, yana ko'rishamiz. Telefon qiling, ha? Parizat, shundoq deganicha qo'lini xo'sh degandek pulonib qo'yib ketib qoldi. Uning qarsi yetguncha keyindan qarab qoldim. Qalbimda bir xil hayajon. Xo'shlashgandan keyingi ochiq hissiyot birlashtirilgan qandoqdir bir tuyg'u cho'qqan silvatdi. Uning bilan mush xo'shlashguncha qachon ko'rishganligimni bilmaydim. Har bir oyda bir qitim noyaga doğru olg'ilik kelganda ko'rishalsam deb o'ylaydim.